Qanaqa qilib 130 kilodan 53 kilogramgacha ozdingiz, oshqozoningizni kestirdingizmi yoki dorilar ichib ozdingizmi degan savollar juda yam ko'p keladi menga. Hayotim davomida 7 yil ichida 3 marta semirib ketib ozdim. Ya'ni 130 kilogramgacha semirib ketganman va 65 kiloga tushganimdan keyin homilador bo'lib qolib, tug'ganimdan keyin Alloh menga bergan dard bilan buyragimdan og'ir bir xastalikka chalindim va shu sababli yana o'zim dietolog bo'lsam ham 96 kilogacha semirib ketdim. Bir yil oldin 96 kilo edim. Instagram, Telegram hammasidan chiqib ketgan paytim edi. Va yotgan holatda hech qanaqa fitness mashg'ulotlarsiz o'zim uchun maxsus menyu tuzdim va shu menyu bilan bir yil ichida 96 kilodan 53 kilogramga ozib oldim. Hozir vaznim 53 kilogramda, 3 ta farzandim bor. Lekin bilasizlarmi, 7 yil davomida 3 marta semirib ozdim. 2 marta 130 kiloga qarab semirib ketganman. Uchinchisida esa 96 kilogramgacha chiqib ketdim. Mana shunaqa mazali, to'yimli taomlarni qilib iste'mol qilaman и maza qiladi organizmim. Hech ham o'zimni och his qilmayman. Eng muhimi, gormonlarimni joyiga tushirdim va albatta defitsitlarimni ko'tarib oldim. Tovuqli issiq salatni kechki taom o'rniga iste'mol qiling. Oila a'zolaringizga esa mana shu salat oldiga garnir sifatida guruch tayyorlab bersangiz, maza qilib iste'mol qilishadi. Hammaga yoqimli ishtaha.